Mirza Ulug'bek. Mirza Ulug'bek 1394-yili 22-martda tug'ilgan. Чыныгы аты Мухаммад Тарагай болуп, Улукбек ага чоң атасы тарабынан берилген псевдоним болгон. Эс тутуму күчтүү, акылы курч болгон Мухаммад Тарагай араб, перс, моңол, кытай тилдерин мыкты өздөштүргөн. 15 жаштуу Улукбек чоң атасы Амир Темурдун Самарканддагы тактына отурган. Самарканддын символуна айланган Регистан ансамблинин алгачкы курулушу да ошол Мырза Улукбектин доорунда башталган. Бухарада курдурган медресесинин эшиктерине араб тилинде «Билим алуу ар бир мусулман эркек жана аял үчүн парыз» деген ураанды оюп жаздырган. Мырза Улукбек 1424, 1429 жылдарда обсерватория курдурган. 1445 жылда жазылган Зижи Жадиди Көрөгани чыгармасы окумуштууну дүйнөгө таанымал кылган. Бул чыгармада 1018 даана жылдыздын мейкиндиктеги орду көрсөтүлгөн болуп, бул каталог кылымдар бою деңизчилер үчүн географиялык координаталарды аныктоодо ишеничтүү булак болуп келген. Мырза Улукбектин жыл эсебин заманбап эсеп китаптарга салыштырсак, ал болгону 1 минут 2 секундка айырмаланат. Мырза Улукбек 1449 жылы 27 октябрда курман болгон.